Nime yakın dalışır uzak kupiyem ben şimdi nime durdurup taşıdı. Uzunu bilsin aldın bu. Aldın uzunu bilsin. Assalomu alaykum aziz muxlislar, kuningizlar xayrli bo'lsin. Yaqinda bizani intervyu.uz saytiga bergan intervyumizdan keyin ko'pchilik muxlislarimizdan, yurtdoshlarimizdan Alisher Uzoqov sizni xudoga sotdi degan qabilda savollar, fikrlar kelyapti. Men aytmoqchimanki, aziz muxlislar, aziz yurtdoshlar, oldin intervyuni mag'zini chaqinglar. Men u yoqda Alisher Uzoqov yoki yana kimnidir o'g'ri yoki poraxo'r qilganim yo'q. Ularni o'g'ri poraxo'r qilayotganlar o'zingizlarni oranglardagi ba'zi birlar. O'shaning uchun skorey всего u sizlarni xudoga sovatdi. O'shaning uchun o'zingizlarni tilinglarga, o'zingizlarni tarbiyalilarga, odobiylarga ehtiyotkorroq bo'linglar. Ertaga qiyomatda uni oldida turmanglar. Men uni tuhmat qilganim yo'q. Men ham qiyomatda gapimga javob beraman. Sog' bo'linglar. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va soch to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor.